Qiymadanmi? Qiyma, voy, gap yo'q. Tesla mashinasini yutib oldingiz, akajonim, muborak bo'lsin. Rahmat, aka, rahmat. Rahmat. Voy, gap yo'q. Deganman, onamni tug'ilgan kuniga deb. Qarang, onamni tug'ilgan kuni. Xudo xohlasa 2 kundan keyin. Voy, umrlari uzoq bo'lsin. Juda ham zarur bo'lib turdi, rahmat, aka, rahmat. Nimaga zarur bo'lib turuvdi? Davolanish kerak bo'lib turdi, hozir sal davolangan vaqt keldi. Oyog'imda muammo bor edi, Xudoga shukur. Yaxshi bo'lsin, ana Alloh beraman desa bir sekundda, aka. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Tabriklaymiz yana bir marta. Man Xorazm viloyati Xiva tumani Tarisha mahallasidan Sherzod Chestini kuzatib borardim, ko'rib, shu qiziqib ikki dona bilet tashladim. Shuni birisini главный приз Tesla mashina chiqib qoldi. Shuni bugun yigitlarimiz nomimni o'tkazib, aytkazib berib turibdilar. Katta rahmat aytaman hammasina tashkilotchilarga. Sherzodbekni o'zine katta rahmat. Hammaga tavsiya etaman. Sabrli bo'lib, yaxshi niyatda ajoyib etib o'ynasangizlar, Xudo xohlasa chiqadi ekan. Manga chiqdinglar, xursandman, rahmat hammasina. Shu balamni tabriklayman. Hammangga rahmat, hammang o'tkaysizlar Xudoyim shuni mashindan. Rahmat sizlarga hammangga balam. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Hammani uyine shunday ajoyib mashinalarni olib kelib beraveringlar. Ikki biletni birisini onamni tug'ilgan kuniga deb niyat etib tashladim. Yozib yine shu biletima chiqdi. Xudoga shukur, yine shuni onama beraman yine. Xudoyim, hamma shunday o'ynab kulib yurgaysan balam. Hammaga tavsiya qilamiz. Qutlug' qadam bo'lsin mashin. Hamma yaxshi kunlarda diydor ko'rish, tabriklab turish nasib etsin. Va hajana buyursin. Va sizni qutlug' qadam davoyi, shunday davoyi xayrlaringiz yine oldingizda chiqib turibdi. Tabriklaymiz. Uzoqdan sevintirsin. Rahmat. Ko'tarib turing. Sherzod Chestni zo'r!